Yunusobod tumani Zenitda joylashgan 4 sotixli bitta yangi obyektimizga kirishdan boshlab video obzorini qilaman. Oldi tarafda zelenoy zonasi, keyin binoimizning ko'rinishi, podval 1-chi, 2-chi qavatlarimizni 400 kvadratli bino. Kirish faqatnoy darvozamizni hovlimizga kirishimiz bilan bemalol 3-ta 4-ta mashina qo'yiladi. Mana shu yo'ligimizga keyin pastki qavatda uyimizning etak tarafida ham bir qavatli binosi bor. Ko'rayotganingizdek, o'rtada bu yerda zelenoy zona qilingan. Pastda bu yerda kotelnisi bu uyimizniki alohida, keyin bu yerda sanuzel joylashgan tashqari tarafdan va İçkari taraftan binoyimizni ko'rinishi. İçkari taraftan binoyimizni ko'rinishi bu uyimizni tegi ham to'liq podval. Hozir men sizlarga mana shu pastki qavatdan boshlab video obzorini qilib beraman. Bu yerda kirishimiz bilan bitta katta mana shunaqa oshxonamiz joylashgan. Oshxona ko'rayotganingizdek bemalol ovqat tayyorlab, shundoq yonida ovqatlanib o'tiradigan joy bor bu yerda. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu yerda dazmolxona va sanuzel o'zini prochistni komnatasi bilan joylashgan. Endi hozir men sizlarga asosiy binoimizni planirovkasini ko'rsatib, tanishtirib o'taman. Binoimizga asosiy kirishimiz shunday darvozamizdan kirganimizda chap qo'limizda joylashgan. Kirishimiz bilan shunda chap qo'limizda bitta katta zalimiz joylashgan. Kirganimizda o'ng qo'limizda bo'lsa bu mana shu binoyimizni o'zini oshxonasi, oshxona uchun ko'rayotganingizdek sharoitlari qilingan, lekin bu yerda oshxona qilib ishlatishmayapti, chunki pastdagi oshxonani o'zi yetarli bo'ldi. Agar olgan odam xohlasa, bu yerda ham bitta spanli qivorsa bo'ladi. Ikkinchi qavatga chiqurishimiz, podvalga tushirishimiz, uyimizni tegi to'liq podval, oxirida ko'rsatib o'taman podvalimizni. Bu yerda birinchi qavatimiz uchun obshiy sanuzel joylashgan. Keyingi xonamiz bo'lsa bu birinchi qavatimiz uchun bitta spanla. İkinci qavatga chiqurishimizda yo'lida mana mana shunaqa chiroyli xudojustvinni robotlarni ko'rsangiz bo'ladi. Keyin albatta remontni 1-dan 10-gacha baholab o'tinglar. O'zingizlarning fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Qanaqa chiqqan remontni? Bu chiqurish patologlarimiz mana shunaqa juda chiroyli chiqqan. Hammamizga nasib qilsin mana shunaqa uyda yashash. İkinci qavatga chiqishimiz bilan bu yerda bitta katta hovlimiz joylashgan. İkinci qavatimiz uchun hovlimizdan hovli tarafiga qaragan bu yerda balkoni joylashgan. Keyin shunda ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan o'ng qo'limizda zalimizni tepasi joylashgan. Ikkinchi qavat uchun zal. Rivondiga ahamiyat berasizlar, patologlarimiz juda chiroyli chiqqan. Ikkinchi qavatimiz uchun zal. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu ikkinchi qavatimiz uchun bitta bolalar uchun xona. Ikkinchi qavatimiz uchun birinchi sanuzelimiz, endi bu yerda sanuzel qilib ishlatilmagani sababli aksessuarlari qo'yilmagan. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu ikkinchi qavatimizdagi 3-chi xonamiz.
Keyin bu yerda ikkinchi qavatimiz uchun общий sanuzel joylashgan. Va ikkinchi qavatimizdagi 4-chi xonamiz joylashgan bu yerda. Hozir endi men sizlarga podvalni ko'rsatib o'taman. Podvalimizga tushishimiz bilan shuni o'ng qo'limizda bu kinoteatr uchun joy tashalgan. Bu yerda bitta katta xona joylashgan bu yerda. Bu xonamizni oynalari ko'cha tarafga qaragan ko'rayotganingizdek bemalol bu yerda quyosh tushadi, yorug'lik kiradi, havo aylantirib, provetrit qilsa bo'ladi. O'rtada bu yerda bitta kichkinagina joyimiz, garderobni qivorsa bo'ladi bu joyimizni ham. Keyingi xonamiz bo'lsa bu yerda uyimizni isitish tizimi joylashgan, ya'ni kachelnasi bu yerda. Va bu yerda bitta sport zal yoki shunga o'xshagan bitta hol qilib qo'ysa bo'ladigan joy. Bu yerda ko'cha tarafimizdan ham tushsa bo'ladi va uyimizni ichidan ham kirsa bo'ladi. Juda chiroyli chiqqan. Mashina telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Bemalol telefon qilib to'liq ma'lumot to'g'risini. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Murod.